Mirshakar shunchalik ziqnaki tug'ilganida raddomdan chiqayotganida kindigini sabab olib ketgan. Uyinay sizga. Kelishingizda parashok olib keling deb esimiz yozmaydi. O'zing ham turishing kerak o'sha ko'zida oldida degan. To'pa bo'ldi. Dallol degan. Gaplashib beradigan mollani. Hadi-da, oldingizmi? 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 Olmadingizmi? O'tgan safar pul yutganimizda kattaroq stolingiz bor edi-da. Bu safar ham yutsak pastishimiz bor. Yo'q dedi. Ümit shuncha post yozib qamalmay shu ko'rsatuvga chiqqan o'sha qolib ketsa. Bo'ldi qilay tugan. Yorin deb paytizda. Ko'rsatuvni yorib olay. Zar zar zar. Barchaga salom, barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan Nozim Safari va bu Kulgul Actual Show. O'zbekistondagi ilk intellektual va kulgili show. Shuning uchun kulgili, tushundingmi? Zo'r. Bu yerda ko'rsatuvimizning shartlari juda ham oddiy. Berilgan mantiqiy savollarga yo to'g'ri yo kulgili javob berish kerak. To'g'ri javob uchun 2 ochko beriladi, noto'g'ri javob uchun esa 1 ochko. Kulgili javob uchun bo'lsa kerak. Siz 7-chi ko'rsatuvimiz 8-chi bo'ladi, shartini yodlamasmi? To'g'risi uchun, to'g'risi uchun 2 ochko, noto'g'risi uchun 1 ochko. Siz to'q boshlovchi ekansiz, bor-ku? Prosta ko'p pulni to'g'ri javob bersang ham yutasan-da. To'g'ri javob uchun 2 ochko beriladi, noto'g'ri bo'lsa ham, lekin kulgili bo'lsa 1 ochko beriladi. Va bizni ko'rsatuvimizda diktatura. Shuning uchun bilib-bilib ishlarimizni qilamiz. Minus 1 ball berish menda imkoniyati, huquqi bor. Sizlarning ustlaringizdan butun vakolat meni qo'limda. Ko'rsatuvni boshlashdan oldin sizlarga eslatmoqchiman. Nozim Safari YouTube kanaliga obuna bo'ling, like bosing, sharh qoldiring, iltimos, iltijo, baraka topinglar, iltimos, bironga qaytaraman. Shu qilinglar, ko'rasiz bizda reklama yo'q mana. Nimaga reklama yo'q? Hozircha. Reklama bor sizlarda? Qaysi? Hay mayli YouTube kanaliga obuna bo'ling. Bizda stand-up chiqadi. Unga obuna bo'lish kerak emas. Ana endi sizlarga mehmonlarni tanishtirmoqchiman. İlk iştirakçımız Mirshakar Fayzullayev janoblari. Mirshakar shunchalik ziqnaki tug'ilganida raddomdan chiqayotganida kindigini sabab olib ketgan. Yana bor. Kontenerga solib beraylikmi yo paket olib kutasizmi degan. Bilasizmi qanaqa bo'lgan edi? Hop, paket olib kelinglar, Mirshakar tug'ildi deding. Yana bittasi bor. Bilgan nitsiz turalar. Mirshakar shunchalik ziqnaki, u hatto Telegramdan gudok tashlaydi. Keyingi ishtirokchimiz Islom Karimov janoblari. Ya. Islom ruchkaga o'xshaydi, ingichka va darvoqa qaranglar, kalaschanalgan. O'zingizning Ali, muhtaram boshlovchi, o'tgan safar aliga tushunmovchilik bo'ldi ikkalamiz o'rtamizda. Ha, shu safar demak, Islom bugungi o'yinni plus bir ochko bilan boshlaydi. Rahmat. Keyingi ishtirokchimiz Ozod Shukrullayev janoblari. O'tgan safargi hazilimiz Ozodning ko'ngliga tegib, Cobalt'ni Hyundai Sonata'ga almashtirdi. Lekin baribir yuziga qarasangiz, Cobalt'i bor odamga o'xshaydi. Ozod, gap shundaki, gap mashinada emas edi. Hazil odam yuziga qurilgandi u yerda. Noto'g'ri tushunibsan. Bugungi so'nggi ishtirokchimiz, ajoyib do'stim hamda jo'ram Umid Gafurov janoblari. Bittanasak aroqni kirsak mana o'rtoq muhtaram boshlovchi. Janob oliylari. Yetmoqchi bugun. Bugun prav yetmoqchi. Do'stim, jo'ram dedingiz, sizni xabaringiz bormi? Endi bildim. Da, endi bildim. Bugun yutarkanman lekin. Yo'q, unaqa qattiq jang ketyapti. Bu jo'ram degan odamdan ko'p balo oladi. Biz ham jo'ray edik. Bu gapiram. Bojalar minus 1 bilan boshlayapti. Bundan oldingi syomkalarda xalaqit bergani uchun Mirshakar minus 1 ochko bilan boshlaydi. Buni aytish kerak. Umid Uzavtoni ko'p tanqid qiladi, lekin o'zini bu ko'rsatuvga kelishini biz 9 oy kutdik. Kelganda ham rangini boshqacha kutdik. Bugun shu rangda nima qilamiz endi? Nihadavo tsvet, oq. Bizda Sovrin jamg'armasi bor. Bugungi Sovrin jamg'armamiz. Nimaga men minus 1 bilan? Mana shu Sovrin jamg'armasi. Bugungi Sovrin jamg'armamiz 273 ming so'm. Yeah. 27 mingga olatsam senga.
Mana shu pullar bugun sizniki bo'lishi mumkin va siz uyga meniki. Menga qarab ayting. Sizniki saniki bo'lishi. Ha, rahmat. Sizga yuqoriroq. Rahmat, rahmat, rahmat. Shu pullarni uyga olib ketishingiz mumkin. Muhtaram boshlovchi, men minus 1 ball mayli-ku, lekin men sizni moliyaviy holatingizdan biroz xavotirdaman. O'tgan safar pul yutganimizda kattaroq stoviz bor edi. Ya, o'chiribdi. Bu sefer pul koyuyapsız, stol kiçkine. Eğer bu sefer hem yutsak, pastişimiz var mı? Her sefer süper oyunda yutkuz yapman da, çünkü pulum kamayı bor yaptı. Lekin stolla bunge alakası yok. Eslatib o'tamiz, bu yerde belirgen savollar uchun boshqa qiziqarli javoblar sizde bo'lsa, sharhlarda qoldiring. Eng ko'p like yiqqan kommentga bizim sovrinimiz bor. Biz sovrinimiz nima qaysi? Qolgan 27 ming so'm. Va bu sovrinni keyingi o'yinda biz o'z egalariga topshiramiz. Undan tashqari shunchaki sizga yoqqan savollarni ham pastda yozib qoldirsangiz bo'ladi. Chunki biz shunga qarab bilamiz qaysi savollar yoqyapti, qaysi tomonga qarab rivojlanish, o'sish, yo'nalish olish. Uni qara, o'zini ko'rsatuvni qanday rivojlantirish kerakligini o'zi ham bilmaydi. Shuni ham xalq odamlardan so'raydi. Biroz nima qilinglar deb oxirida. Muttaham boshlovchi. Meni 2 bor. Muhtaram boshlovchi. Ketdik. Sizde muhtaram boshlovchi dedi. Muhtaram boshlovchi. Yaxshi bo'lsa, meni 2 bor bo'lish kerak. Yaxshi ham eshitmadim, eshitsam menga bu. Qanday eshitdim, aytdim-ku. Qanday eshitmaysiz? Muhtaram boshlovchi. Balki fitna qilayotgandirsan. Qayerdan bilaman? Yo, aytdim. Bo'lmasa o'sha minus barga bu haqiqatdan haqli. Tvirdiy minus bir bor. Ana endi haqqoniy bo'ldi. Ana endi to'g'ri. Bu mana minus bir bor. Ketdik, demak, bizda o'yinchoqlarni bermadim hali. Bizda xotira. Ana endi sizlarga tovush chiqarish uskunalarini taqdim qilaman. Javobingiz bo'lsa, o'shani chalgan holda javob berasiz. Demak, Ozod, mana bu senga. Xo'sh. Mushakar, mazza qordingmi? Buncha. Mana bu senga. Bu o'tgan ko'rsatuvda ko'rdim-ku men. Yo'q, yo'q, yangi. Va senga ham ko'k pingming, nima javobim yo'qmi bilmayman. Yashilmi bu, aka? Yashilmi. Yashilmi? Umid Gafurov. Aritatsa haqida gapir. Himoya quroli. O'h, shunaqa gap yuradi lekin Umid haqida. Har xil gaplar yuradi. Qani qani? Shunaqasi ham. Ovoz pas ekan. Men bilmayman qaysi biri yomonroq. Всё, ishlayapti. Boshladik. Gulroz qarsaklaringiz ostida birinchi raundni e'lon qilamiz. Karikaturachi Konstantin Melixan maslahat beradi. Agar uyingizga kelgan mehmonlar zeriksa, ularga hazil aytib bering. Agar mehmonlar ketmasa, Konstantin Melixan nima qilishni maslahat bergan? Qo'sh qilib bering. Mana buni qilish kerak. Yana bir marta o'sha hazilingizni aytib bering. To'p to'g'ri. Bittada, bittada. Bu savollarni kim yozgan? Men qarang, javoblarni bilsangiz ham Oson savoldan boshlab olaylik dedim-da endi. Mirshakar Fazlullayev 2 ochko yo'qolib ketadi. Bir ochko, minus 1 bor edi. 2 ochko yo'qolib ketadi, shuning uchun bir. Na, bir qoldi. Ana endi chesni boshlaymiz sanada. Ketdik. Bizaga necha chesni qoldi? 2-chi raund. Qadimgi Rimda u barqaror bo'lib, o'rta asrlar Italiyasida u davlatnikiga aylandi. Sovet davrida esa bu asosan ijodkorlik asosida yaratilgan. Aslida esa u xayoliy emas, hayotdan olinish kerak. Gap nima haqida ketyapti? Men bildim. So'kinsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bunisi ko'ramiz. Boshlovchini so'kmoqchisiz? Kimni so'kmoqchisiz? Shunga qarab. Sen yana boshlovchini so'kmoqchisiz? Yo'q, men aytmoqchiman. Bilmas demoqchiman. Birinchi ogohlantirish senga. Qara. Men boshlovchi, tamam. Men hozir javob beraman. Olib kelgan siniki. Yo'q, men hozir javob beraman. Hay, oxirgi marta qachon yo'ding siniki? Ye, hozir javob beraman, to'g'ri bo'ladi lekin. Aytib qo'y. Javob ber. Men ham javob beraman, to'g'ri bo'ladi lekin. Unaqa. Unaqa deb aytasiz. Mana bu. Mayli. Pesala, ya'ni spektaklda ssenariylar. Aha, hayotdan olinish kerak. O'rta asrlarda Italiyada qanday qilib davlatnikiga aylangan? Chunki u davlat boshligida bo'lganda. Teatrlar. Rimda u barqaror bo'lgan nima u? Chunki
Rimda tug'ilgan bilmaysizmi siz teatrlarni? Teatr Rimda tug'ilganmi? Yo, tug'ilmagan bir ham. Endi o'sha yerda yoshligi o'sha yerda o'tgan. Bolalik ishtonchan yurib, balonchadan sudrab o'sha yerda. Sen qum tashlama o'zini o'zi ko'madi. Narkotik moddalar. Rimda barqaror bo'lgan. Rimda barqaror bo'lgan, bilmagan ular. O'tasilar Italiyasida davlat kimigan, davlat qatgan. Kim davlat aytgan, biz sotamiz degan. Kech Sovet ittifoqida ijodkorlar uchun ananaqa. Va oxirida Sayt ittifoq bayt ijodkorlik uchun emas, ijodkorlik namunasi sifatida bo'lgan. Javob to'g'ri. Men javob bermayman, meniki to'g'ri. Va javob ber. Yo'q. Majburlayman, javob ber. Majburlayman, javob ber. Dai, boshqa narsa aytaman. Bilmaysan. Qonchilik. Yo'q. Ko'rding, boshqa narsa aytdim. Endi sizdan vaqt izim taka. Ano skulpturalar emasmi? Skulpturalar. Sovet davrida ijodkorlik namunasi. Da? İcatkorlik asosla yaratılgan. Nima asosda yaratilgan? Yo'q, skulptura emas, skulptura emas. Bu satira. Satira. Sizlar ijodkorlikni bilib ketibsizlar. Bu sovetda faqat ijodkorlik. Ha. Kino. Mumkin shunaqa. Rasmlarda kino o'xshaydi. Kino, kino o'rtasilarda rimda bo'lmagan. Shuning uchun barqaror, rivojlanmagan. Barqaror degani, barqaror narsa davlatga qana Yordam beraman. U narsa bizada ham bor, hamma davlatlarda bor u narsa. Bizada ham u davlatnikiga aylangan, bizada ham u ijodkorlik asosida ishlab chiqariladi. Monopoliya. Statistika. Statistika. To'g'ri to'g'ri. Yo'q, to'g'ri. Aytdim-ku, to'g'risini bilaman deb. Ya, endi keldi, yordamdan keyin keldi. Shakar ikkachkoni qo'lga kiritadi. Savollar. Ya, hozir yana qiyin savollar bor. Hamma joyda ham problema yo'q. Zar. Aynan shunaqa bo'lgan, Rimda statistika umuman o'zgarmagan, har yil bir xil narsa e'lon qilingan. Italiyada davlatga xizmat qilgan, Sovet davrida esa qo'shib yozib chizilgan o'sha ijodkorlik namunasi deyilgan. Demak, 3-chi raundni e'lon qilaman. Yaqinda Shimoli Koreyada kapitalizmning yaxshi ham yomon ham, qaysi biri bu? Yomon. O'zimizga o'xshaganmi? Narigisi. Yo'rg'i qutqardim Umid. Umid shuncha post yozib qamalmay shu ko'rsatuvga chiqqan o'sha qolib ketdi. Yaqinda Shimoliy Koreyada kapitalizmning zararli ta'siriga qarshi kurashish bo'yicha navbatdagi kampaniya boshlandi. Ushbu kampaniyaning nomidan ko'rinib turibdiki, kurash obyekti sotsialistik turmush tarziga mos kelmaydi. Mafkurachilarning ta'kidlashicha, koreyslarning bu yangi dushmani ko'p oziq-ovqat moddalarini talab qiladi va miyani kuchsizlantiradi. Shuning uchun u insonning aqliy qobiliyatiga salbiy ta'sir qiladi. Fuqarolar uchun maxsus shkala ishlab chiqilgan. Fuqaroning yoshiga qarab norma o'zgarishi mumkin, lekin har bir koreys uchun bitta tavsiya mavjud. Bu ish har 15 kunda bir marta amalga oshirish kerak. Aynan nima haqida gap ketyapti? Men shimoli Koreya haqida bir narsa o'qigandim-da. Umid bilan kutdim o'sha haqida savol deb-da. Boshida sal to'g'ri keldi, oxir umuman to'g'ri kelmadi, lekin bari javobni aytgim kelyapti. Ayting. Janubiy Koreya ismlarini qo'yish taqiqlangan. Hamma o'ziga armiyaviy ism olsin degan. Yo'q, javob. Men aytdim-ku, to'g'ri kelmadi, chunki savol boshqa ekan. Men savol tushunarli bo'ldi. Menda bir anavnaqa taklif, anavnaqa bor. Taxmin. Menimcha narkotik moddalar. Yo'q, ko'p ovqat iste'mol qilishga majbur qiladi. Deyilyapti va har 15 kunda bir, undan ko'p bo'lib ketmasin. Ekspert. Yo'q. Ну, boshqa men yo'q degim kelyapti, lekin ma'lumotga ega emas. Ozodga brachko. Joyda aytish kerak, narkotiklar zararli. Zararli. Cho'ntakka. Tavsiya qilmaymiz. Bularni bilmadim, biz ham divan tavsiya qilmaydi bu narsalarni. Absolyut. To'g'ri bo'lsa ham o'qaramanglar. Taxmin bu. Saqoling olib yur degan. Yo'q. Aytdim-ku, taxmin. Kechga uxlamaslik. Har 15 kunda bir kapitalizmga qarshi kurashish uchun kechqurun uxlamaslik kerak. Ne, u uxlamaslikka taqiq qo'yilgan. Kecha soat 11 bo'lib ham uxlash kerak. Chunki uxlamasa ko'p ovqat yeydi birinchidan. Ikkinchidan odam ko'payadi. Kapitalizmga qarshi. Kapitalizmga qarshi. Bo'yib ketadi, bo'lmaydi. Kapitalizm bu nima? Kapitalizm bu. Men tushungandek bo'ldim. Pullarni olib o'ylab. Pullarni. Javobini o'ylayapman endi. Topshirish kerak. Har 15 kunda bir pullarni topshirish kerak. Masalan, normasi bo'lsa, hammasi yosh, nol. Shu yoshdagi odamga mana shu qarorchi limit. Inkassatsiya. Eng kam ish miqdori haqida. Davlat bo'yicha. O'sha o'shandan ortig'ini olib topshirish kerak. Tushunarli. Qiziq javob. Mantiqan to'g'ri, lekin noto'g'ri. Shuning uchun men bir brachka beraman Umidga. Просто бал бергиз келдим.
Va har 15 kunda odamda nima paydo bo'ladi? Misol uchun Shimoliy Koreyadan chiqib ketish xohishi. Buni olmaydi davlat. Yo, har doim nima paydo bo'ladi? Menimcha u har doim bo'ladi. Yo, har 15 kunda kuchlanadi. Kapitalizm. Yo, o't yana keyin pasayadi. Har 15 kunda paydo bo'ladigan to'lin, yo, u to'lin o'yam har soch ortiqcha sochlarni olib topshirish. To'pa to'g'ri, Umid Gafurov to'g'ri javob beryapti. Shimoliy Koreyada kapitalizmga qarshi kurashish uchun har 15 kunda bir erkaklar o'zini sochini oldirishi kerak. A, soqolchi. Soch. Chunki soch bu nima? Ko'p modda oladi, miyada nima? Agar siz shu qarorni topib yozsangiz, pastki soch soqol degan joyi bo'lsa, sovg'a bor. Nima sovg'aligi aytilmasa ekan bu kanalda. Sizga aytmayman. Keyingi raund. Uchchachka bor endi. Bittasi prosta tak savol javob bergan o'sha, bittasi to'g'ri javob. Yo'q, u ham halol. Mana bu shuni yo'qlamoq. Inqilobdan oldingi Rossiyada rus ijtimoiy harakatlarining har biri o'z mutaxassisligi va o'z nishoniga ega edi. Santexnik jamoasining nishonida kran, astronom mutaxassisligida esa 5 qirrali yulduz bor edi. Ko'krak nishonida bir-birini silkitgan ikki qo'l tasvirlangan jamoaning kasbi nima? Ana Nokia. Nokia ishlagan. Dun. Ozod Kebrachko. Masanga esa shunchaki mana taftli qo'llarim. Rahmat, muhtaram boshlovchi. Qo'lingizda tafti ham ancha kuch beradi-da. Mana ko'zlaringizni qarasangiz, 0.5 hisobga. 0.5. Manda bor, manda bor. Ana unaqa bo'lgan. Dallol bo'lgan. Ana anaqa gaplashib beradigan mollarni. Haydada, oldingizmi? Olmadingizmi? Bering. Ularga ko'krak nishoni bo'lmasa ishonmaydim odamlar. Yo'q. Ularga ko'krak nishonini qaysi holatda beradi deb o'ylang birinchi. Men oxirgi marta ko'rganimda holatda bo'lmagan. Ko'rsatib tanishlarga berdim mana. Turistim. Ha, menda savol javob bor. Ko'krak nishonni bu siz mana hojatxonada o'tirgan paytingizda qog'oz qolmay qoladi-ku. Ey, kimdir qog'oz berib yuborsin dedi, o'sha qog'oz bergan odamlarga berganda. Men o'yladim. Rahmat, taqdirga qildi degan. Kasbi nomi nima? Mana siz hojatxonada o'tirasiz-ku, qog'oz berib qoladi-ku. Ey, qog'oz ber deysiz, kimdir bitta rulon qog'oz olib keladi-ku. Ayt, arzimaymanmi bir balga? Diplomatlar. Diplomatlar ikkita qo'lini silkitib turibdi. Silkitib emas, qo'lini siqib turibdi. Ну, mantiqiylik bor, lekin javob noto'g'ri. Qanaqa mantiq? Sovetski Soyuz qanaqa diplomat? Inqilob kecha deding-a, siz aytgancha. Tsarskaya Rossiyami? Da. Unda diplomatlar bo'lgan, unda to'g'ri. Barmi javob noto'g'ri. Ana unaqa emasmikan? Mat gireyinga. Qo'li bilan to'g'ri. Bo'ldi qilay degan. Kelishding. Yetadi degan. O'nta bo'la, yetadi degan. Ozodga bir ochko beramiz. Profsoyuz emasmi? Profsoyuzlar? Bo'lmaganmi profsoyuz? Bo'lgan, profsoyuz. Qani bo'lmasa inqilob qayerdan bo'laydi? Yo'q. Asosan shu yo'qmaganmi? Yo'q. Prosta taxmin aytyapman. U vaqtda hali Telegram, Instagramlar bo'lmagan-ku. O'sha uchun xatlar yetkazadigan odamlar bo'lganda. Pochtalyonchilar. Pochtalyon demoqchisan odamlar. Ha, pochtalyon. Unga prosta konvertni tutsa ham bo'ladi-ku. O'shaniki aytganda inqilob boshlangan. Pochtalyon sen menga o'shaga keladimi? Okay, assalomu alaykum. Mana xat keldi. Oldin 5 tashladi, keyin xat beradi. Bu yerda simvollar aytib turgan, ikkita qo'l bir-biriga uzatilyapti. Значит, qanaqadir bir qo'llov bor, birinchisidan ikkinchisiga o'tish bor. Bog'liqlik bor. Nima? Hozircha bir narsani aytdingiz, tamom. O'zi ikkita qo'l bor, bir-birini ushlab turibdi. Pul o'tkazmalari bilan shug'ullangan. Bankga o'xshash. Yo'q, yo'q. Bo'l, to'g'ri javob e'lon qilaman. Politsiya qanaqa? Demak, santexniklarda kran bo'lgan. Qara, o'zi to'g'ri javob e'lon qilsa-da, uda bo'lsa bilan hech kim topolmadi, o'zim aytaman. Astronomlarda yulduz bo'lgan. Bir-birini silkitib turgan ko'krak nishoni esa bu tarjimonlarniki bo'lgan. Tarjimon. Nimaga til tuzmagan? Yo'q, bir-birini silkitib turgan qo'l nishonining, bir-birini silkitib turgan ko'krak nishoni desang, chalg'itding. Aqlingga. To'g'ri aytsang, bittani topardik. To'g'ri aytsa, buroq qayga ketdi? Bu tarjimonlarda haqiqatan ham tarjimonlar, qanaqa demanda simvollik bu yerda ma'no bor. Keyingi raund. Weekly World News nashrida e'lon qilingan. Weekly Da. Weekly. Ha, sen o'ylading bu safar o'zim jo'ralarim inglizcha bilmaydim, biladigan o'lkaga. Qanaqa to'g'ri bo'ldi? Weekly World News. Weekly. Normal ish gapari. Ingliz nashrlaridan birida e'lon qilingan. Weekly World News. Nashrda e'lon qilingan ma'lumotlarga ko'ra, birgina 1993-yilning o'zida 6434 nafar yaponiyalik ushbu jarayon davomida
boshidan jarohat olgan. Turli odamlar buni turlicha amalga oshiradi. Erkaklar odatda tik turgan holda, ayollar esa egilgan holda, it esa oyoq uchida. Va bu jarayon nima? Ingliz tilini o'rganish. Sen bastayım, kim bastı hazır? İkilerimizden bastık. Kim cevap veredim? Şimdi bu sizde bağlı mı muhtara başlayıcı? Azat? Yeee. Cevap yoktu. Ben tırmak mı? Şimdi itler o yok. Uçuda kıladırken iş. Odam tik durgen kolatta kıladırken iş. No. Bir şey fayda iş. No. Nema değil lan. Hoca çıkarış değil. Nema değil. Si işte etop sen mi? Jaro xato olgan. Yo'q, sen doktor. Demak, sen fikrincha ayollar egilgan holda bu ish qiladi. De, endi vaziyatga oqilona baho bermagan holatda tarjimada xato ketgan. Yo, lekin ularning ishiga doim yopiq, men bilmayman. Yo, Ozodga mayli 0.5 ochko beramiz. Analiz uchun. Lekin javobing to'g'ri. Salomlashish. Bu to'pa to'g'ri javob, bir shaka to'g'ri javob beryapti. Har yili 6000 oshiq yaponlar salomlashayotgan paytda bir-birining boshiga urib olib, jarohat oladi. Keyingi raundni e'lon qilamiz. Rus tilida qo'ng'iroq yasamoq iborasi bema'ni gaplarni gapirmoq ma'nosini bildiradi. Sababi, qadimgi rus ustalari qo'ng'iroq yasash davomida bir maqsad bilan turli ertak va afsonalarni atrofdagilariga aytib bergan. Ular qanday maqsadda har xil ertaklarni aytishgan? İlgari rus tilida qo'ng'iroq yasamoq degan so'z bo'lgan mı? Делать звон. Делать колокол. Делать колокол. Делать колокол. Делать колокол. Bilganda shunda. Не делай колокол, deb tan yolg'on gapirsa. Не делай колокол. Колокол yasayotgan vaqtda qanaqadir voqea aytib bergan u. Nima uchun u voqeani aytib bergan? Eshitilmaganda dang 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 qilaverganda voqeani aytib berib, "Ey, ana qo'shnimiz bajarganda" deb gapirga eshitilmagan, g'ibat qilgan. Hech kim eshitmagan. A, g'ibat ma'nosi eshitilishda emasmi? Shunaqa iboli xayoli odam bo'lganda u paytda hali o'yin qo'ydilar aniq emas edi. Hech kim eshitilmayotgan payt g'ibat qilib olay degan. U vaqtda qo'ng'iroqlar shu darajada kam bo'lganki, birorta katta anaqa show bo'layotgan joyga qo'ng'iroq olib kelib, pang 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 qilishmagan. O'sha qo'ng'iroq bo'layotgan joyga yig'laylik yaxshisi degan. Qo'ng'iroq kam, show ko'p. Hasad qilsin deb. Ko'rolmay kuyib o'lsin deb. Men bitta qo'ng'iroq yasayman, bilasan nech pul ishlayman. O'zbeklar yasagan ekan. Uyquraman. Ikki etajni g'uxon ko'yib o'tgan ekan. Hasad uchun elementar odamni patriotnost. Javob to'g'ri. Qanday to'g'ri? Sizlar harakat qildingiz. Ertaga aytib beraman. Buni bir maqsadda qilishgan. Ha! Ular kechasi bilan ishlashganki, uxlab qolmaslik uchun aytib bergan sherigiga aytaman. Masalan, bir kuni qo'zichoq deb o'rgangan. O'g'irlab ketmasin deb. Tak-tak o'zi ovoz chiqadi, tang tang tang. Ha, o'rganib qolganda uxlab o'rganamda. Tang tang uxlagan. Qiziq, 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 qiziq. Qiziq voqea bo'lsa, uxlamasdan eshitib turgan. Mantiqan to'g'ri, mantiqan chiroyli demoqchi edim, mantiqan to'g'ri deb aytish qiyin. Islomga bir ochko. Rahmat. Mani hasadimgachi? Menga bir ochko. Sani hasadingga minus bir berishim mumkin. Yo, rahmat. Hallo, bor. Men bildim. Jim turmaslik uchun. Ishlayapsan, ishing ko'p, charchab qilib ishlayverasan. Shuning uchun maqsad jim turmaslikmi, bir-biriga yaqinlik, gaplashish. Ana unaqa bo'lgan, ana unaqa bo'lgan. Menimcha bang bo'lsa reflektorni yaxshi ko'rgan qizi bilan gaplashib o'raverib, yolg'on ertaklar to'qiraverigan. Xolosida yordam beraman. Ha, hozir. Bu foydali maqsad bo'lgan. O, jinni bo'lmaslik uchun. Jinni bo'lmaslik uchun? Ya'ni faqat nimani ovozini eshitib, kim bilandir nimadir gapirish. Ha, da. Qiziq, qiziq. Bir ochko mantiqiy javob uchun, lekin javob noto'g'ri. Yo, jinni bo'lmaslik emas, просто qonim shtob не сидала. Э, qo'ng'iroq yasayotgan payt, qo'ng'iroq yasayotgan payt bola uxlamagan-ku. Shuning uchun hamma bolasini uxlamayapti baribir deb o'sha yerga tashlab ketgan. I u ertak bilan bolalarni band qilib turgan. Qo'ng'iroq yasayotgan payt baribir o'sha yerda o'tirgan. Ikkita ishda ishlaganda bechirim uju. Ha. Bolalarga qaragan ham qo'ng'iroq yasagan. Bog'cha qo'ng'iroq yasovchisi bo'lib ishlagan. Darvoqa qo'ng'iroqni ham bolalar yasagan. Xotinim boshqa qishloqqa ko'chib ketgan o'sha yerda uxlaydi. Chunki bu qishloqda bolalar yasagan bu sacha. Yo'q, normal odamlar yasagan. Mana. Men bilaman. Qo'ng'iroq yasayotgan payt gaplashib turganiga sabab kechqurun yaxshi uxlash uchun. Chunki bo'lmasa mana u bang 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 miyasida qoladi-da, kechasi bilan bong'olab chiqadi miyasida ham. A tak suhbatlashib ishlayapti. Ana fonovi shum qolmaydi miyasida. Endi sizlarga yordam beraman. Ha, yordam bering. E'tibor beringlar. Qo'ng'iroq reaksiya bering. Bor emas. Qo'ng'iroq yasamoq iborasi bema'ni gaplarni gapirmoq ma'nosiga paydo bo'lgan hozir, to'g'rimi?
Ulam ertakni tipa bemanalik uchun ishlatgan. Mana bunaqa foydali, o'ziga foydalimi? O'ziga foydali. Mana bunaqa. Men vrach sifatida aytaman. Gapirgan vaqtingiz anarkoman sifatida o'tmadi. Parda, pardasi orasidagi yo'lga havo haydaladi-da, ikki tomondan havo bosimi birxillashadi. Quloq pardasi yorilib ketmasligi uchun. Qar bo'lmasligi uchun aytdim. Bu aytildi, bu noto'g'ri dedim o'zi. Va bunga adil aytqa. Bu javob noto'g'ri. Atrofdagi odamlar, ya'ni yordam beraman. Yollanma ishchilar bo'lgan, mayda yollanma ishchilar bo'lgan. U usta bo'lgan, g'alaba usta bo'lgan. Qo'ng'iroqcha qayerga ketayotganini bilmaslik uchun, aynan kim eslatayotganini bilmaslik uchun aldab o'rgan. Yaqin kelyapsan lekin yo'q. Yo'q, biz chalg'i ketganimizga o'yinga qiziqtirish uchun podkast berdingizlarmi? Chalg'ib qoldik. Qo'ng'iroqni aynan ma'lum sondagi odamlar yasab bilgan va qo'ng'iroq yasalish jarayon sirlarini yashirish uchun atrofidagilar bilmasligi uchun. To'g'ri. Shunaqa. Ular bu orqali o'sha qo'ng'iroq yasotgan paytda bemani gaplar bilan atrofdagilarni chalg'itgan, chunki ular buni sirini bilib olmasin. Sir nima deb o'zi? Siri qo'ng'iroq yasovchining o'zining sirlari bor-ku, buni qilib yasash, buni qilish, buni qilish. O'shani bilib olmasin, chunki sizam aytmaysiz. Men hozir mana akam ertaga eshitib turganlar bilmaydi. Hozir bitta narsani sezdim, shu uchun ustozlarim operatsiya vaqtida shunaqa voqealarni aytib berar ekan. Ozod kechki. Mana esa keyingi raundni e'lon qilaman. E'lon qiling. Buyuk nemis faylasufi Georg Christoph Lichtenberg hazil qilmoqda. Bir marta Angliyada bir odamni ikki xotinlikda ayblashdi. Lekin uni advokat bir narsani isbotlab jazodan qutqarib qoldi. U nimani isbotladi? Bitta odam o'ldirganini isbotlagan. Bitta odam o'ldirganligini? Ikki xotinlik emas, ikki xotinlik. Ha, xotinlikmi? Ozod san oilaviy vaynlar eksperti sifatida nima deyolasan bunga? Har uchta vayningdan ikkinchisida ikkinchi xotin bor-ku. Ikki xotinlikda ayblanayotgan odamni musulmonligini isbotlab berib oqlagan. Nu, dinida mumkin. Tamam? Yo'q, endi bu nimaqa ketyapti-ku? Hazil aytibdi, hazil aytibdi. Georg Christoph O'zbekistonda qonunlar shun. Qonun bor-da, qonun. Qanday tushuntirsak bo'ladi bunga? Ha, yo'q, men 40 tashaymiz bo'lsa. I voqea Angliya deb bo'lyapti. Men bildim. Ayo, bitta so'zmi, ikkinchisini qirol bo'lib qo'yganman degan. Bir shakarga bir ochkilikka javob noto'g'ri. Xudoga shukr noto'g'ri ekan. Manda endi nemisligini hisobga olib aytsak, ularni qo'pol hazil qiladi-ku. Unutdik, unutdik demoqchi edi-ku. Aytgan ikkita xotinlik degan aytgan yo'q degan, u bittasi qaynonasi degan. Ikkita ayol bilan bitta uyda yashab yuribdi degan, u aytgan bittasi qaynonasi degan. Islomga minus bir ochko qachon berishini bilmayapman-da. Yo'q, yo'q, yo'q. Xohlamasangiz qabul qilmang. Mana qabul qilib, aytib bo'lindi. Mana gapimni siz bir tinga olmasligingiz mumkin, muhtaram boshlovchi. Yo'q, muhtaram boshlovchi, ana ayni vaqti. Ayni vaqti bo'ldimi? Yo'q, 16:40. Islomga minus bir ochko beramiz. Islomga minus bir. Nima bo'lishi mumkin mana o'ylab ko'ring. O'zi bir yarim ochko ma'lum bor-da, minus bir bo'ldi deydi. Mana to'xtanglar, biz jamoa bo'lib o'ylasak topamiz buni. Umid Yevropada bo'lgan, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Sen ikkinchi xotin haqida ma'lumot izlab yuribsan hozir. Mana kimni talashga qaraman? Ma'lumot. Nu kak ma'lumot? Obyekt. Juda xunuk eshitdilar ekan ikkinchi xotinga nisbatan obyekt degan so'z ishlatilsa. Osha ikkinchi xotinni o'zi xunuk eshitdi. Nima unga ko'nikmasin avval? Yo'q, asosan Umid aka ikkinchi xotinni chiroyli bo'ladi, lekin xunuk bo'lmaydi. Qanday qilasan ikkinchi xotiningni birinchisidan ham xunukroq olishingni? Impotent bo'lganmi? Nima hazil? Hazil tariqasida aytilganmi? Hazil tariqasida impotent bo'lgan demoqchisan? Ha, tipa ikkitasini ham bittasida emas. Tipa, ha, yo'q, bu o'zi bittasini ham nima qilmaydi? Nima deydi? Udalitaj qilmaydi, ikkinchisini nima o'zi men bilan degan. Javob qiziq. Impotensiya haqidagi javobi uchun Umidga biroz ko'beramiz. Ya, Umidga impotensiyasi uchun degan. Rahmat. Impotensiya ham bir balov kelar ekan. Zararli, zararli deysizlar. Mana 200 ming olam ovoz. Yo'q joydan. Yo'q joydan. Umidlaringizni sindirmang. Ya, bu juda ham oddiy hazil, oddiy punch. Ikkita, mana bo'lsa-chi, ikkita qaynonasidan tipa qaynona haqida hazil bo'lganda, bitta qaynonani eplash qiyin, ikkita qaynonani qanday eplasa bo'ladi? Tipa shunaqaroq. Ne, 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 mana bunaqa degan. Men bildim nima deganini. Ikkita xotini bor odamni qamoqqa olib
qutqarib nima qilasizlar? Ko'chaga chiqarib yuboringlar, o'zi o'lim bilan o'lib ketadi degan. Uni ikkita xotini bor, shuni o'zi jazo ko'rdi degan. Ozodga bir ochko, lekin bu to'g'ri javob emas. Qanday qilib? Savol shunaqa ediki, u nimani isbotlagan? Nimani isbotlagan? Ikkita xotini isbotlagan. Erkakka u bilmay qolganini isbotlagan. Esidan chiqib ketibdi birinchisiga uylangan, ikkinchisiga uylanib boradi. Birinchisi o'ldi deb o'ylagan ekan. Uyg'onib ketibdi. Sezmay qolibdi degan. Padushkani yaxshiroq bosmaganda. Bittasi uynashi ekanligini isbotlab bergan. Yo'q. Oh. Uynash so'zini bunchalik ishtiyoq bilan gapirding, tipo uynash. Yo'q, qanchalik konflikt tasavvur qilyapsizlarmi? O'zini qutqarish uchun o'ynashi borligini isbotlashi kerak. U isbotlagan, "Yo, men o'ynashim bor" degan. Ular aytgan, "Ya, ya, ya, xotining, siz unaqa odam emassiz" degan. O'ynash sizga. Kelishingizda parashok olib keling deb esimiz yozmaydi. Job, aytayim. Ya, ozgina. Juda oddiy, вообще. Birinchi harfini aytgan? Prem. Birinchi harf. QVZ-da tipa. Ha, shu darajaga tushishimiz kerak. Ikkita xotiningiz bor. Sizga QVZ yo'qmi? Ikkita xotiningiz bor deganda u 3 ta ekanligini isbotlab berdi. To'g'ri. Shu bilan u jazodan qutulib qolgan, chunki qonunchilikda faqat 2 ta xotiniga ta'qiq bo'lgan. Advokat kelib 3 ta xotini borligini isbotlab bergan. Bizada keyingi raund. O'zbek xalqi nozik farosati bilan ajralib turadi. To'ppa-to'g'ri. Hozir ham shunday dersiz, ammo 20-asr o'rtalarida farosat insonlarda juda baland bo'lgan. Masalan, o'sha davrda er-xotin ko'chada yurganda, xotin eridan 10 metrcha orqada yoki yo'lning narigi tomonida yurgan. Buni aniq vaj bo'lgan. Hamma biladigan oddiy vajdan qochib, to'g'ri javobni aytinglar. Boshqa qizlarga era gapotganda noqulay bo'lmasligi uchun. To'g'ri farosatli xotin. Mana shunga bir ochko, javob to'g'ri. U paytlar hozirgi paytlarga o'xshab nosboy ko'p chakilgan-ku, juda ham ko'p bo'lgan. O'sha xotin yonida yurgan paytda uloq tupursat, "Ya, vela qochib tursang, bo'lmayman" deb gap eshitib yurgan. Yo'q, javobing yarmi to'g'ri. Yarmi to'g'ri. U payt nosboy ko'p chakilgan-ku, o'sha tuflashini era ko'rib qolmasin deb. Ikkolaringizga ham shirt qilib birachkadan beraman. Yordam beraman. Savolda 20-asrning o'rtalarida degan joy bor. Bu o'sha paytdagi tarixiy voqealar bilan bog'liq. Erini bosib olib ketib qoladi-ku. Qizillar armiya. Qizillar armiyasida. Ayollar nima orqada yurgan? O'zi aralashib. Adashib olib ketmasligi uchun. O'zi uchun deb erini qilayotgan. "Ha, erim yetigman" deydi-ku o'sha uchun. Ayollar tirnab tashlabdi, orqaroq yursa ulardan degan. Mayli, islomga bir ochko beraman. Qanaqa ulkan tarixiy voqealar bo'lgan? Urush tugagan, repressiyalar boshlangan. Repressiya sovetskiy davrda har doim bo'lgan. U yangilik emas bu. Yana nima bo'lgan o'qib? Urush tugagandan keyin endi. Yo'q, shu urush bilan bog'liq. Mana sizga yana yordam. Urush bilan bog'liq. Lekin farosat bilan ko'proq bog'liq. Yonida yurmagan. Ha. Erkak kishini yonida yurmagan. Nechta xotini borligini bildirib qo'ymaslik uchun. Ya, bittasi bilan chiqsa ham yonida yurmaydi. Ha, bittasi bilan yursa ham yonida yurmaydi. Rost orqaroqda yoki yo'l narigi tarafda yurgan. Urush bizada bo'lmagan, ya'ni случайно kimdir napadat qilmaydi. Urush tugagan, urushni последствиясi. Ha, men bildim. Erkak kishi ko'chada yurgan payt boshqa erkaklar bilan salomlashadi, ko'rishadi, nimadir oladi, boshqa erkaklarni ko'zi tushmasligi uchun. Osha bu. Ya, o'zi bu asosiy narsa. Undan boshqa narsa aytmaysiz. Undan boshqa sababi bor. Bundan boshqa sababi yo'q. Sen asosiysini endi topdingmi? Voy, sirada aytsin-ku, bitta asosiy sabab bor, boshqasini ayting dedi. Ye, bosib oldingiz-ku? Ayting, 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 ayting. Yo, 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 yo. Umid aka aytdi-ku. Umid aka aytsin. Bosib oldilar. Yo. Urushdan keyin qahatchilik boshlangan vaqt yo'lning ikki tarafidan ovqat qidirib ketgan. Javob to'g'ri, lekin bir ochko beramiz shakariga. Yo'l u tomonida yurgan. A, bolalar kim bilan yuradi? Bu aynan nozik farosat bilan bog'liq. Qani qanchalik befarosat ekanmiz, topolmaymiz. Men bilaman. Beva ayollar ko'ngliga tegmasligi uchun. To'ppa to'g'ri. Va bilishimcha, tomoshabinlardan kimdir yordam berdi. Ozodga. 5 minut ko'rdim. Mana shu mavrida yordam berdi. Qaysing xotining beva qolsin. Qaysingni o'ldirish kerak. Ya'ni o'zi bilan tarixcham olib kelganda.
Yok oğlum vapçı işte. Bak karasal gözüm lan tarıkçı olup gelin sen de mi? Birinci savoldan boşan narkoman. Hani o tarıkçı olup gelin sen. Azat, biz ona cevap ver, uzun top değil mi? Ha, İbo hayo noktayı nazardan öyle. Çünkü ya boşuna hazır öyle oturdum. Keyin İbo hayo noktayı nazardan ne muçun kıyam bölerdik şu an sandım öyle. Azat ki kaç gözü koyalım? İbo hayo, ben şey yok bu savoldan. Hakikaten şuna kadar o payette adamla köp burşa kitkerkeyle köp kayıp kemegen. Ayolla uzun yerine yürgen payette, arka rağda yakı yanda yürgen. İşte bu beva ayolla, yeri bilen birge yürgen ayollarını körgen payette, köyümünü okusmasın. Kim degen savolga cevap olamadım da. Lekin hakikaten şu odada saklap kalış gereken, ben Toşken yeni stüdyonda ülkegen payetim, parklaya kirayrım, sevişkenle yuradı. Uyulamaydı, köyünle gittik adı demeydi, şu bütçere brüzü demeydi. Son roundunu elan kılıçtan aldın. Ballarını elan kılaman. İslam Karimov'da 3.5 açko, kasaylarınız. Mana joram Umid Gafurovda 5 ochko. Mirshakar Fayzullayevda 9 ochko. Ozod Shukrullayevda esa 10.5 ochko. Malika harakat qilyapti. Endi hammada imkoniyat paydo bo'lishi uchun so'nggi raundni yetdim oldi. 5 ochko deb e'lon qilaman. Ya men baribir yutsam ham qolib ketaman. Kulgili javob uchun kerak bo'ladi keyin. Sen ikkita kulgili javob. İkide doğru cevap etsin gerek bir tane zaman gel. Hayat gitsin bu çocuk. Zır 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 zır. Ol taş kere gelin. Niye niye devet ay. İslam'dan taş kere hamle de imkaniyat buluşu için. Bir şair gazal yazıp, ona camiye okup verip, meşhur buluş için ona şehir darvazasına osup koymak için ben deydi. Camiye'nin sözlerine göre, bu gazalinin muallifi kimliğini adamlar buluşu için, bundan tashqari yana bir ishni qilish kerak edi. Nima? O'sha jomidan bitta do'kon ochish kerak deydi. Mushakarga bir ochko beramiz. Ayta o'zing ham turishing kerak o'sha ko'zini oldida degan. To'p ataylar. Yo'q. Bari bir yutmadi. Oldin kulgili jom berish kerak edi. Jom aytganki, da bu sher mashhur bo'lishi uchun uni oldiga o'zingdan osib qo'yish kerak degan. Shahar darvozasiga. Man yozdim deb turish kerak. Yo'q, sen rasvo qilmang. Bilaman. Bitta kulgili javob bermang. Shu zaytunga yo'q edi, vardim. Birinchi kulgili javob bermang. Islom 5 ochkoni qo'lga kiritdi. 6 ochko. 6-6. 6-da o'ynadik. Xarasho. Ya o'tib ketgan bo'lish mumkin. Voy, 3 armadada 9 armada. Endi umumiy ballarni e'lon qilaman. Demak, mana men joringsan. Men jim o'tirman. Agar finalda agar mabodo yutsang yarim maniki. Umid Gafurovda oxir ko'rindi. 5 ochko. Mirshakar Fayzullayevda 10 ochko. Ha, 10 ochko. Islom Karimov janoblarida 9.5 ochko. Bilmem. Oyunumuzun bugünkü kalıbı Azat 10.5 açko bilen. Bugün oyunun kalıbını bar yağı 0.5 açko hal kıldı. Ama minus 1 bilen başladı. Acayip oyun buldu. Bir an minus 1 aldık ortada. Bana minus 1 okuydum. Olmaz akı yitti atıldım. Ali Endi. Azatcan. Bizde süper oyun var. Eğer süperin işte gitsen, eğer kalıbı bursan bana iki bana kopa yedim bana bul. Lekin yorum değil mi? Kalıbı bulmasan, uyudan ne bileyim kiyen bursan, uyudan ne bileyim kiyen bursan, uşu bile gitesen. Ya hey, böyle gitem sen. Süper oyun demeyiz mi? Ya. Süper oyun nasıl oynamayız mı? Pırlı bir kısım yok. Oyna süper oyun. Gitem mi? Kira gelmez, kira gelmez. Oyna böyle. Ya, ya. Ya, oynayız. Hala bu bir tüyge gelip okurda rakosanı kütar oynamasın. Ya, mecburlaşka hakkı yok. Eğer mecburlaşsa ben trolü zamşiri ötürüp yos taşıyamış tabi. Taşır gittes. Hakkın bu. Ya Ozan, Ozan sol verdim. Utkan sen Ozan verdin mi? Yok. Bittiğe kaptın mı? Ha. Şu. Ya bu sefer ne edin neydi? Bu sefer ne? Utkan'a da var gelmem. Bugün hep yaptım yok. Eğer ben gittim mi? Eğer ben gittim mi oynardım lekinti. Muhtaram. O'ylamasin, boshqa uchcha. Oxirgi fikring. Ha, men inamarka oldim, aka, pul kerak. Biz risk qilmaymiz. Olish kerak kredit uchun yozib qo'ygan narsam bor, bera kelgan. Mana, yozilgan, qara. Bera yaqin, yaqin. Javobini ham ko'rsatadi. Mazliga nima? Mazliga? Super o'yin o'ynamagan. Zato puling bo'ladi. Ikkinchi
270 ming so'm, ha? Na. To'g'risini aytsam, o'tgan safar kiygan kostyumingdan keyin baribir shubha bordi odamda. Nima qilasan o'zing? 273 ming so'm. Yo, o'ylama, o'ylama. O'ylama, kredit mana kelib turibdi har oy. A, da. Mana, mana, mana keldi, xay. Ha, mayli, xay, o'sha 270 ming so'm topiladi. E, 400 o'ynamayman. Oxirgi fikring qat'iy fikr. Yana bitta fikr so'ra olmaysan bir marta. Ishlas o'zgartirmaydi. Zo'r savol. Ozodjon pizza bor. Davay tak, Ozod. Ozod bu bari majburlab o'ynatmoqchi. Savolingizni eshitib ko'ray qani deqam. Savolingizni eshitib ko'ray. Yo, yo, yo. Una nechasi nima? Una qila olmaymiz biz. Biz chestni ishlagan pulimiz o'p. Mana buni shunday qilamiz. Savolingizni bitta eshitib ko'ray qani yaxshi bo'lsa ko'ndiraman. Yo, qiziqmi savol? Qiziq. Hammasini qiziq deb berdi bu savollarni. Juda qiziqmi? Kechdim shu pullarni. Mayli, o'ynaymiz. Bizda super o'yin. Angliyalik tadbirkor Gerbert. Aytdim senga. Angliyalik tadbirkor Gerbert Foods o'z kompaniyasining mahsulotlarini Afrikada sotishga qaror qiladi. Biroq bolalar yeguligi bu mintaqada kasodga uchraydi. Keyinchalik u mahsulot reklamasi paytida katta xatoga yo'l qo'ygani ma'lum bo'ldi. Savol, qanday xato? Reklamada bolalar kam bo'lgan. O'zlaringiz. Reklamada balkim shokolad reklamasi bo'lgandir. Bolalar buni yeb qoraganda, bolalar buni qaraganda, degan buni. Bizning nimalarimiz, ovqatlarimiz ozdiradimi degan masalan. Bolalar yeguligi bu. Bolalar yeguligi. Ya'ni semirtirmaydi. Shirinlik. Shirinlik, suv bilan shakarsiz degan, shakar kam degan afrikalik shakarsiz narsani qanday olish mumkin bilet to'poymiz. Suv bilan bog'liq. Mana shakarsiz. Suv bilan ichgan. Suv miqdorida suv qo'shish kerak bo'lgan. Suv qo'shish kerak bo'lgan. Yuppiga o'xshash narsa. Yuppi emas. Degan afrikalik. U yuppi bo'lgan. Yuppi emas. Popcorn bo'lgan, zaftir ertalab. Suv qo'shish kerak o'shani. Suv qo'shish kerak. Yo, yuppiga o'xshash narsa bo'lgan. Birinchidan, qachon biz suv qo'shishga legalizatsiya oldik? Legalizatsiya. Davlatga olib kirganmiz. Siz qachondan axloq politsiyasiga aylandingiz? Axloq politsiyasi man varianti bor, aralashmang, super o'yin bu. Siz jim o'tirib o'qing. Muhtaram emas bu o'sha. Shakar endi keyingi o'yinda minus vrachka bilan boshlaymiz. Bizda bir nechta variant bor. Yo, roldan damlab qo'ygan. Birinchisi reklama vaqtida suv ishlatilgani, ikkinchisi reklama televizordan berilgani, uchinchisi shakarsiz yoki semirtirmaydi. Deb. Ar endi o'zma savolni o'qiyman, sen o'sha javobni bittasini tanlab aytasan. Ketdik. Savol. Angliyalik tadbirkor Gerbert Foods o'z kompaniyasining mahsulotlarini Afrikada sotishga qaror qiladi. Biroq bolalar yeguligi bu mintaqada kasodga uchraydi. Keyinchalik u mahsulot reklamasi paytida katta xatoga yo'l qo'ygani ma'lum bo'ldi. Savol, qanday xato? Suvga eritilishi, suv, to'xtanglar. Mahsulotda emas xato. Reklamadagi xato. Reklamada xato. Ular qora tanli ekanligi xatomi? Inobatga olmasdan reklama qilgan. Balkim qanday xato? Ya, bu juda ham umumiy va to'g'riga yaqin javob bo'ldi. Oqtanli masalan reklama qilgan. Oqtanli bolalar reklama qilgan. Javobingiz? Oqtanli bolalar reklama qilgan. Shokolad dog'lariga o'sha dog' qoldirish mana shu reklama televizordan ko'rsatgan. Shuncha dog' ishlab chiqargan shu. Qarang, shunaqa reklama televizordan ko'rsatgan. Oqtanli. Bu javob. Hammasini qo'yib bitta javob. Hammasi. I suvda eritiladi. Javob berding o'zi. Ha, ha. So'z. Demak, bu javob Angliyalik tadbirkor Gerbert Foods o'z kompaniyasining mahsulotlarini noto'g'rimi deymanda xursand. Reklamasi paytida xatoga yo'l qo'ygani va bu xato reklama qutilarida bolalarni tasvirini joylashtirgani uchun. Afrikaliklar juda sodda o'ylaydi, bolalarni rasmini ko'rgandan keyin, demak bu bolalar yiyiladigan bolalar deb o'ylagan. Ha. Nima? Bolalardan qilinadi deb o'ylagan ular. Da. Misol uchun bolalarda rasm bormi? Это что, человечно деп ойлаган? Чунки улар Нимага улар русча ойлайди? Улар тўғридан-тўғри хулоса қилади. Шакар деса ичида шакар бор.
guruch desa ichida guruch bor, to'g'rimi? Fanta desang ichida fanta bor. Men istayapman qayerdadir. Bunda bolalarni rasmini qo'ygan uchun yosh bolachalar. Ular ummas sotmoqchi, yosh bolalarni bular o'ldirib bizga sotmoqchi bo'lyapsiz. Sen shu savolni hozir Ozodga oson deb ko'ndirding-da, ha? Qiziq deb ko'ndirdim. Juda qiziq. Bugun super o'yinimizni Ozod mag'lubiyat bilan yakunlandi, lekin bunga qaramasdan bugungi o'yinimiz g'olibi Ozod Shukrulloyev. Qarsaklaringa. Siz esa pastda chiqqan YouTube kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, share qoldiring, do'stlaringiz bilan ulashing. Bu bizga juda ham muhim, chunki aynan shunday harakatlar YouTube algoritmlari. Yo, yo, buni ishonch bilan. Ko'proq odamga bu videoni namoyish qilishga undaydi. İşonç bilan, işonç bilan. İşonç yorib chiqsin. Qanday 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 aytay? Sherbek, yor. Men yor. Ana, ya, istirmayapti. Istirmayapti. Ya. Yoring. Ey, yoring deb patsa. Kursa tut yor yoring. Ana, shunday. Ya. Like boss. Ana, shunday.